بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عبد الله ابن مسعود رضي الله تعالى عنه مبارك حديثنا مرحمت قلدلر كميكي إلهي ختم إلهي مهر باسلغن آياتلرن اقماخشو بلسا ushbu quyidagi oyatlarni o'qisin dedilar. Alloh taolodan bu oyatlar bandalarga kelgan maktub dedilar. Demak, har bir zamonda, har bir makonda bandasi Robbisidan Robbisini muhri bo'lgan maktubni olmoqchi bo'lsa, mana shu surai muborakalarni tilovat qilsin deb Abdulloh ibn Mas'ud aytadilar. Bu suralar muborak An'om suralarining surasining 151-ci, 152-ci va 153-ci oyati karimalari. Qul ta'alu atlu ma harrama robbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a va bil validayni ihsana. Oyatlarni tarjima qilib qisqa sharh qilib boraveramiz. Ayting ey Rasululloh ularga kelsinlar. Sizga yaqin kelsinlar. Siz ularga Qur'oniy oyatlarni tilovat qilib bering. Qur'oniy oyatlarni tushirib bering, tushuntirib bering. Robbilari ularga nimani nozil qilyapti va Alloh taolo ulardan nimani talab qilyapti, ularga shuni bir tilovat qilib bering. Birinchisi, ma harrama robbukum alaykum. Robbilaringiz sizlarga nimani harom qildi? Nimani robbilaringiz sizlarga ta'qiq qildi? Nimani robbilaringiz sizlardan man qildi? Shuni ularga o'qib bering. Alla tushriku bihi shay'an va bil validayni ihsana. Birinchisi, Alloh taolo ularga harom qilgan narsa, ularga ta'qiq qilgan narsasi robbilariga hech narsani shirk keltirmasliklari. Demak, birinchi eng katta ma'naviy jinoyat, e'tiqodiy jinoyat bu shirk jinoyati. Allohga shirk keltirishlik, uning ismiga, uning sifatiga, uning tavhidiga, uning uluhiyatiga, uning rububiyatiga shirk keltirishlik. Boshqani unga sherik deb bilishlik, ilohiy xususiyatlarni Allohninggina fi'li, Allohninggina xususiyatini boshqalarga loyiq ko'rishlik. Ikkinchisi, qalbda Allohning muhabbatidan boshqa muhabbatlarning ziyoda bo'lishligi. Allohni xavfidan, Allohdan qo'rqishdan ko'ra boshqadan qo'rqishning ziyoda bo'lishligi bu shirk bu. Allohga shirk keltirish. Men Allohni yaxshi ko'rmayman-u, a'udzu billahi min zalik, lekin boshqa bir bandaga mening muhabbatim Allohni muhabbatidan ko'ra oshiq tushadi. Bu shirk. Men bir bandadan Allohdan ko'ra ko'proq qo'rqaman. Bu shirk. Vallazina amanu ashaddu hubban lillah. Mu'minlar Allohga ularning hubbu muhabbatlari qattiqroq deb Alloh taolo marhamat qilyapti. Demak, fi'llarga Alloh rahmon, Alloh taolo rahim, Alloh razzoq ismlarini aytganimizdek. Demak, bizlar o'sha ismlar, o'sha sifatlarga Alloh taologa boshqasini sherik qilamiz. Alloh taoloning rahmon sifatini Allohdan ko'ra rahmu marhamatga boshqani rahmonroq deb bilamiz. Taslimiyatimiz Allohga emas, Allohdan boshqaga ham bizlar taslimiyat qilamiz, bu shirk. Alloh taolo bizlarni bundan qaytargan, Alloh taolo birinchi harom qilgan narsasi o'sha. Va bil validayni ihsana. Alloh taolo bizlarni ikkinchisi Parvardigori olamni bizlarga nasihati ota-onalarimizga yaxshilik qilishligimiz. Bu yerga ihsana kalimasi turibdi. Bu yerda talib ilmlarimiz o'tiribdilar. Bu yerga ihsana kalimasi nakra kalima. Ya'ni an-nakratu fi siyaqi ta'um degan bir qoida bor. Nakra degani noaniq. Agar noaniq narsa jumlaga kelsa, barcha narsani o'z ichiga oladi. Yaxshilik qilsinlar. Noaniq yaxshilik. Qanaqa yaxshilik? Qo'llaridan kelgan, bilgan, uddasidan chiqqan yaxshilikni qilsinlar, tamom. Qanaqa yaxshilik qila oladilar? Iqtisodiy yaxshilikmi? Qanaqa yaxshilik? Moddiy yaxshilikmi? Ma'naviy yaxshilikmi? Barcha yaxshiliklarni qilsinlar. Robbimizni bizga amri ihsanan yaxshilikni ota-onangizga qiling. Qachon qilay? Qaysi paytda qilsangiz qiling. Hayotlardami? Hayotlarda. Vafotlardan keyinmi? Vafotlardan keyin farqi yo'q. Wala taqtulu avladakum min imlaq.
kambag'allikdan, faqirlikdan qo'rqib bolalaringizni yana o'ldirmanglar. Chunki jahiliyatda shunaqa bir udum bo'lgan. Ular farzandlarini tiriklayin o'ldirishgan. Nima uchun? Kambag'allikdan qo'rqib. Qizni xususan qizlarni o'ldirishgan. Hozir ham bunaqa bormi? Bor. Alloh taolo panoh bersin. Uyoq bu yoqlardan eshitib qolamiz. Nima degan narsani? Abort degan narsani. Bolalarni olib tashlashlik. Bola bo'lgandan keyin, hatto ba'zilar 4 oydan o'tgandan keyin bolalarni oldirib tashlashadi. Bu payg'ambar alayhi salatu va salom aytganlardek va'dus sag'ir, ya'ni kichkina o'ldirish bu, dedilar payg'ambar alayhi salatu va salom. Ba'zilar, ba'zi tabiblar hatto Allohdan qo'rqmasdan mana shu narsa bilan mutaxassis bo'lgan tabiblar bor ekanki, u tabiblar mana shu bilan mashg'ul bo'lib, hozircha dunyoga katta pul topish ilinjida ekan. Allohdan qo'rqsinlar. Alloh taolo jon baxshida aylagan narsalarga tig' o'qtamasinlar. Ba'zi odamlarni eshitib qolamiz, faloncha bolasini tashlab ketibdi, faloncha tug'ib axlatxonaga tashlab ketibdi. Alloh panoh bersin. Alloh aytayapti, bolalaringizni kambag'allikdan o'ldirmanglar. Nahnu narzuqukum va iyyahum. Bizlar sizlarga ham rizq beramiz, ularga ham rizq beramiz. Wala taqrabul fawahisha ma zahara minha va ma batan. Fawahishga aslo yaqinlashmanglar. Ko'rinarli fawahishga ham, ko'rinmaydigan fawahishga ham yaqinlashmanglar. Fawahish degani nima degani? Fawahish degani gunoh degani. Arab tilida o'zi fohisha, fahsh arab so'zidan olingan bo'lib, haddan oshishni arablar fahsh va fuhush deydi. Had nima? Had degani chegara. Nimani chegarasi? Halolni chegarasi. Halolni chegarasidan o'tgan odam fahshga, haddan oshgan bo'ladi, gunohga o'tgan bo'ladi. Demak, Alloh taolo aytayapti, zohiriy va botiniy gunoh qilmanglar. Tamom. Zohiriy gunoh o'g'irlik qilish, urush, o'ldirish va hokazo. Botiniy gunoh qanday bo'ladi? Botiniy gunoh qanday bo'ladi? Pinhona, to'g'ri aytdingiz. Pinhona hech kimni ko'ziga emas, yakka qolganda gunoh. Yana qalbda gunoh qilish. Qalbga gunohni nima qilish? Qalbga gunohni niyat qilish. Qalbga gunohni o'tkazish. Xotiridan yomon-yomon narsalarni o'tkazish gunoh bu ham. Gunoh bu to'g'ri yozilmaydi, nomai amolga tushmaydi modomiki Makkada bo'lmasak. Lekin bu gunoh. Payg'ambar alayhi salatu va salom nima deydilar? To'g'rilik va yolg'onlikka. La yazalur rajul yasduq va yataharra sidqa. Bir kishi to'g'ri gapiradi va to'g'rilikni niyat qiladi, hatto sod siddiq deb yoziladi. Demak, Alloh taolo aytibdi, gunohlarga yaqinlashmanglar. Dar haqiqat, bizlarni ko'p ne'matlardan mahrum qiladigan narsa gunohlarimiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilar, agar jonzotlar, chorpolar, hayvonlar bo'lmaganda sizlarga gunohlaringiz sababli osmondan qatra ham tushmasdi. Demak, gunohga yaqinlashmanglar. Gunoh qildikmi? Alloh panoh bersin. Orqasidan savob qilaylik. Va la taqtulun nafsal lati harramallohu illa bil haqq. Alloh taolo harom qilgan, Alloh taolo ta'qiq qilgan nafsni hargiz o'ldirmanglar. Payg'ambar alayhi salot va salom nima dedilar? Sibabul muslimi fusuqun va qitaluhu kufr. Musulmonni so'kish fosiqlikdir, uni o'ldirish esa kofirlikdir dedilar. Zalikum wassakum bihi la'allakum ta'qilun. Ey birodarlar, ey mu'minlar, bu sizlarga ilohiy nasihat, shoyatki aql yuritsangizlar. Nimaga? Aql yuritib ayni saodat ilohiy nasihatlarga ergashlikka deb mana shunga aql yuritsangizlar deb Alloh taolo aytadi. Ilohiy nasihatni quloqqa ilish, uning taqozosiga amal qilish ayni oqilning ishi. Ilohiy nasihatdan yuz o'girish, o'zini aqlini ilohiy nasihatdan yuqori qo'yish ayni johil va badbaxtning ishi. Va la taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsanu hatta yablugha ashudda. Yetimning moliga hargiz yomon niyat bilan yaqinlashmanglar. Yetimning molini yaxshi niyatdan olsangizlar, tijorat qilish, ko'paytirish umidida olsangizlar olinglar, lekin yetimning moliga yomon niyat bilan yaqinlashmanglar. Va awful kayla wal mizana bil qist. Ilohiy nasihat taroziga o'lchov va tarozularda nima bo'linglar? Adolatli bo'linglar. Tarozidan urmanglar,
o'lchovdan urmanglar, hayotlaringizni barakasini uchirmanglar. La nukallifu nafsan illa wus'aha. Alloh taolo nima deyapti? Bizlar hech bir nafsga toqatidan ziyoda narsani yuklamaymiz. Demak, biz bandalardan talab qilayotgan barcha narsamizga bandalar qodir. Uddasidan chiqadilar, qila oladilar. Bizlar taklif ulardan talab qilamiz mana shuning doirasida. Va iza qultum fa'dilu walau kana za qurba. Allohu akbar. Allohu akbar. Qanday ilohiy nasihat? Qanday rabboniy tavjihotga bizlar ko'pincha bu tavjihotni unutamiz. Va iza qultum fa'dilu, gapirsangizlar, adolat bilan gapiringlar, zulm qilmanglar, javr qilmanglar. Walau kana za qurba, yaqinlaringiz bo'lsa ham, xishlaringiz bo'lsa ham, demak, gapirishda, hukm chiqarishda adolatni asosiy mezon qilib qo'yinglar. Birovga gapiryapsizlarmi? Birovga hukm chiqaryapsizlarmi? Yo'q, adolat sizlarning mezonlaringiz bo'lsin. Yaqin qarindoshim edi, falonimning xishi edi, bismidonchi edi, bundan bunday foyda keltirish emas. Agar gapirsangizlar, fa'dilu walau kana za qurba, to'g'ri gapiringlar. Adolatni gapiringlar. Demak, sizlar adolatdan toyildingizlarmi? Ilohiy nasihatdan toyilgan hisoblanasizlar. Demak, adolatni gapiringlar, yolg'on gapirmanglar. Adolatni gapiringlar, g'ibat qilmanglar. Adolatni gapiringlar, turli tuman haqorat omuz gaplarni gapirmanglar. Adolatni gapiringlar, yaxshilikni gapiringlar, behuda so'zlarni gapirmanglar. La khayra fi kathirin min najwahum. Ularni ko'p gaplarda hech foyda yo'q. Illa man amara bi ma'ruf bil ma'ruf illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw isla aw ihsan. Magar ham ular yaxshilikka buyursalar, toatiga buyursalar, mana shu gaplariga yaxshilik bor. Undan boshqa gaplariga yaxshilik yo'q deb Alloh taolo marhamat qiladi. Va bi ahdillahi awfu. Ey bandalar, Allohni ahdiga vafo qilinglar. Nima degani Allohni ahdiga vafo qilinglar? Alloh taolo sizlardan ahd oldiki, yuqoridagi oyatlarga amal qilamiz deb. Yuqoridagi oyatlarga eshitdingizlar, shirkning harom ekanligi va tauhidning farz ekanligini. Yuqoridagi oyatga eshitdingizlar, ota-onaga yaxshilik qilishlik shart, ota-onaga oq bo'lishlik gunoh ekanligini. Yuqoridagi oyatga eshitdingizlar, farzandlarni o'ldirish harom ekanligini, farzandlarni rioyasi farz ekanligini. Yuqoridagi oyatga eshitdingizlar, bir mu'min musulmonning nafsi, qoni, joni harom ekanligini, unga tajovuz qilish harom ekanligini, uni rioya qilish vojib ekanligini. Yuqoridagi oyatda eshitdingizlar, yetimlarga go'zal munosabatda, chiroyli muomalada bo'lishlikni. Yuqoridagi oyatda eshitdingizlar, tarozi va o'lchovlarga adolatli bo'lishni. Oyatlarda eshitdingizlar, gapirganda faqat adolatni gapirishni. Ana shu ilohiy ahd, ana shu banda bilan Alloh o'rtasidagi shartnoma. Alloh bilan banda o'rtasidagi shartnoma shu. Alloh taolo bandaga taklif qilyapti shularni. Bandani oldiga tashlayapti. Banda man musulmonman, man mu'mindanman deb shuni qabul qilyapti. Mana shu Allohning ahdnomasi. Agar mana shu ahdiga banda vafo qilsa, bandaning dunyosi ham obod bo'ladi, oxirati ham obod bo'ladi. Agar banda bu shartnomani buzsa, bandaning dunyosi ham xarob bo'ladi, oxirati ham xarob bo'ladi. Zalikum wassakum bihi la'allakum tazakkarun. Bu ilohiy nasihat, robboniy vasiyat, shoyatki pandu nasihat olsangizlar. Ilohiy nasihatdan nasihat olmagan boshqadan nasihat ola olmaydi. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uh. Ey bandalar, bu mani to'g'ri yo'lim, istiqomat yo'li mana shunda, bunga itoat qilinglar, bunga ergashinglar. Va la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Yana mani to'g'ri yo'lim qolib, siratal mustaqim qolib, turli tuman yo'lakchalarga ergashib ketmanglar. Zalikum wassakum bihi la'allakum tattaqun. Bu meni sizlarga vasiyatim, shoyatki taqvodor bo'lsangizlar. Demak, Alloh taolo 3 oyat bilan Abdulloh ibn Mas'ud aytgandek ilohiy muhr qo'yilgan 3 oyat shu. Birinchi oyatni oxirida la'allakum ta'qilun. Ikkinchi oyatni oxirida la'allakum tatazakkarun. Uchinchi oyatni oxirida la'allakum tattaqun. Birinchi oyatni oxirida shoyatki aqlli bo'lsangizlar, aql yuritsangizlar. Ikkinchi oyat oxirida shoyatki pandu nasihat olsangizlar. Uchinchi oyat oxirida shoyatki
taqvodor bo'lsangizlar. Demak, taqvodor bo'lish uchun aqlli bo'lish, taqvodor bo'lish uchun pand va nasihatni olish kerak. Kimki o'zining aqlini aqli yuritsa, aql ishlatsa, kerak unga kelayotgan ma'lumotlarni o'lchab ko'rsa va kelayotgan amru ma'ruflardan pand va nasihat oladigan qalbi ochiq bo'lsa, ana shunda u odam taqvodor bo'ladi. Innama yataqabbalullohu minal muttaqin. Alloh taqvodorlarni amallarini qabul qiladi, ularni oxirlarini jannat qiladi. An'om surasidagi 151, 152, 153 oyatlarga ilohiy maktub biz sizga. Hammamiz bu maktublarni o'qishligimiz, bu maktublarni hammamiz hayot dasturimiz qilib olishligimiz kerak. Shoyatki aqlli bo'lsak, shoyatki pand va nasihatga quloq soladigan bo'lsak, inshaalloh shoyatki taqvodorlardan bo'lsak. Amin va Rabbul alamin.